Assalomu alaykum, hurmatli gulsevarlar. Yana bir bor kanalimizda ko'rishganimizdan g'oyat xursandman. Bugungi mavzuni men Anor postiga bag'ishlamoqchiman. Bundan nima uchun foydalanish kerak? Nima qanday foydalanish kerak va qanday foydasi borligi haqida gapirib o'tmoqchiman. Buni gapirishdan oldin men ozgina qisqacha gullarimni ko'rsatib, sizlarga maslahat bermoqchiman. Yangi gul o'stirishni boshlagan gulsevarlarga mana bu begonya gulidan boshlasa yaxshi bo'lar ekan. Bu gul juda ham ajoyib sodda, o'stirishda qiyin emas, kaprizni emas gul ekanda bu. Juda yaxshi o'sar ekan, har doim ochilib turar ekan. Ochilganini ko'rsangiz ko'zlaringiz quvonib tomosha qilib sizga yaxshi kayfiyat bag'ishlar ekan. Mana bu boshqa turdagi barglari yashil ekan. Bunisi esa mana barglari katta-katta, bundan kattaroq, keyin katta balad bo'lib o'sib ketar ekan. Bu ham doimo ochilib turar ekan. Shu gulni juda ham yaxshi ko'rdim. Mana sizlarga ham tavsiya qilmoqchiman. Shu yangi gul o'stiraman degan ham uyingizga chiroy faz kirgizib turadi. Ham kayfiyatingizni ko'tarib turadi. Doim ochilib turar ekan. Bekorga aytilmas ekanda, vechno tsvetushchaya begonya deb. Endi bo'lsa, anor postlog'iga qaytamiz. Anor postlog'ini mana hamma insonda uyda bor, hamma odam anor yeydi. Bu anor postlog'i bizning organizmimizga ham juda katta foydasi bor. Bilasiz, mulkimiz organda anor postlog'ini qaynatib turib, ozgina tuz solib, qalampir munchoq bilan qaynatib, mulklarimizni chayqasak, mulklarimiz juda ham yaxshi bo'lib qoladi. Angina vaqtida chayqasa bo'ladi, stomatit vaqtida chayqasa bo'ladi. Demak, bu gullarimizga ham juda ham foydasi bor ekan. Qanday foydasi bor ekan? Mana gullarni tomirlarini chirishini oldini olar ekan. Tomirlar chirib ketmaydi ekan, har xil kasalliklar tushib qolmas ekan, har xil kasalliklar uyg'otadigan hasharotlar tushib qolmas ekan. Keyin hamda nafaqat uy gullariga, masalan, bodring yetishtirganda, pomidor yetishtirganda, har xil bolgarskiy peritslar, endi umuman ko'chatlar yetishtirayotgan vaqtida, ko'chatlarni ek bo'lgandan keyin ozgina o'sib chiqqanda, shunda kasallikka chalinib qolmaslik uchun anor postini tayyorlab turib, anor postini damlamasidan shu ko'chatlarga yaxshilab quyib chiqish kerak ekan. Shu bir marotaba katta bo'lguncha shunda ular juda ham yaxshi o'sar ekan, chirib ketmas ekan tomirlari. Endi bilasiz, ko'chatlar nozik bo'ladi, o'stirish qiyin bo'ladi. Shu o'stirish etgan vaqtda bizga foyda bo'lar ekan. Endi qanday foydalanamiz anor postlog'idan desiz, har xil usullari bor ekan. Uni nimada postlog'ini maydalab olib turib, kofemolkada keyin suvga aralashtirib ishlatsangiz ham bo'ladi. Lekin buni damlab olib, keyin shu damlama suvga ozgina yana suv aralashtirib turib qilsangiz juda ham yaxshi bo'lar ekan. Uni uchun mana termos olamiz. Termosga ozgina mana ko'p emas, ozgina olib, o'zi aslida 30 gram ozgina postlog'ini bunday olasiz, termosga solasiz. Bitta quruq choyni o'rniga mana ozgina solib, keyin qaynatilgan suvni olib solamiz. Tayyor bo'ldi. Qopqog'ini olib, yopib qo'yamiz. Yopib qo'yib, keyin bu damlamamizni tindirib qo'yamiz. Endi damlab qo'yganimizdan keyin qo'yib qo'yamiz. 3-4 soatdan keyin damlamiz tayyor bo'ladi. Shu damlamamizni olib, ustiga yana
su olib aralashtirib güllarimizga qo'yib chiqsak juda ham yaxshi bo'lar ekan, tomirlarga foydali ekan chirib ketmaslik uchun. Keyin yana bitta usuli bor ekan. Shu damlamaga sovunni qirib aralashtirib turib sepsiz, agar birovda gulis kasalga chalinib qolsa barglariga har xil shira tushib qolishi mumkin. Yana bir xil hasharotlar, pavutinni klesh deganlari bo'ladi. Shunday kasallikka chalinib qolganda gullarga sepsa ham shu hasharotlar yo'q bo'lar ekan. Shu maslahatdan bugun mana sizlar bilan bo'lishgim keldi. E'tiboringlar uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana ko'rishguncha qanday savollar bo'lsa yoki bironta sizlar boshqacha usullar bilasizlarmi, boshqacha uy sharoitida o'g'itlar bilsanglar, kommentariyaga yozib qoldirasizlar. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.